Assalomu alaykum, akalar. Mana o'sha mashhur, легендарный deb qo'yaylik. Instagramni portlatgan o'sha мрамор o'shamu привозной xo'roz. Mana do'stimiz Faxriddinga o'tdi, xudo xohlasa. Muhammad Amin akamlardan Faxriddinga o'tdi. Bir oy oldingi xolis 4 kilo 900 bo'lgan ekan. Endi ertaga taroziga qo'yib ko'ramiz, nasib qilsa, xudo xohlasa. Mana bugun число 7 noyabr 2025 yil. Xudo xohlasa, mana xursandchilik bilan bo'lishmoqmiz sizlarga, akalar. Duo qilib qo'yasizlar, barakasini bersin. Voy, mashalloh. Mustafa Mumtaz Bo'zdog'ondan kelgan bu, mana, xudo xohlasa. Jayt. To'qir ekan bu ham. Urushib beradi bu boru. Voy, mashalloh. Jo'jalar nima deyapti? Oqqulog'imni родной ukasi 10 kunlik kichkina bo'ladi. Martda chiqqan, 5 mart. Mana jo'ja. Buni 5 kilo bo'ladi. Unisi 4 kilo 600 turishadi. Mana haqiqiy jo'jani yomonlari, tomosha qilib, maza qilinglar. Endi bularni ham katakka olib kirdikda, sekin boqib tayyorlab boshlaymiz. Voy, joningni. Dumigacha bir xil bular, aka ukalar. Mana qulog'i. Mana joning sog' bo'lgin. Haqiqiy qo'rqitib yuboradiganlar, tomosha qilib bitta maza qilinglar, aka ukalar. Aka ukalar, mana bu oltinchisi. Aka ukalar buni juda ham maqtadi. Man telefonim yo'qlik qildi, tulayga yopishib ketuvdi, baqirtirib yubordi dedi-yu, mana, aka ukalar, o'g'ali qizlarning xonligini ham. Mana bu oltinchisi bo'ladi. Formani qaranglar. Cho'jani qaranglar. Shunaqa ham ot bo'ladimi? Shaxmatdagi otga o'xshaydi, jonivor. O'g'ali bunga mana bu yetadi. Suvlab, ho'llab, ustiga yomg'ir chachish shart emas. Mana cho'jalar. Toza mana shunaqa bo'ladi formalar. Ay, joningdan, cho'chag'ingdan, красавчик. Aka ukalar, yana ham tomosha qilib maza qilinglar. Aka ukalar, bu ham bola cho'ja, aka ukalar. Bu parlarini ham qaranglar. O'rni yo'q, u kalla ham o'zga dunyoda, aka ukalar. Haqiqiy tozada, aka uka, tomosha qilib maza qilinglar. Mana jo'ja, aka ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Красавчик. Ha, aka ukalar. Mana zo'rlar, aka ukalar. Mo'ni ko'ringlar, aka ukalar, bu parlarini o'zini. Mana, aka ukalar. Haqiqiy zotxonlar so'raganlarga joning sog' bo'lsin, красавчик lar. Gap olinglar, aka ukalar, cho'jalar, tomosha qilib, maza qilinglar.